Assalomu alaykum. Yurtimizga oid eng so'nggi axborotlar bilan Elparvar News. Siz uchun tayyorlab qo'ygan axborotlarimizni birin-ketin taqdim etamiz. Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev tadbirkorlarga murojaat qildi. Hokim hozirda yer ajratilish bo'yicha ko'plab noqonuniy harakatlar ko'payib borayotganini ta'kidladi. Ortiqxo'jayev 2021-yilda bu bo'yicha prezident farmoni qabul qilinganini va endilikda yerlar faqatgina elektron onlayn auksion orqali ajratilishini belgilanganini aytib, bu bo'yicha hokim to'g'ri qaror qabul qila olmasligini ta'kidladi. Hokim poytaxtda yerlarni o'zboshimchalik bilan egallayotganlar ko'payotganini, ayrimlar hech qanday ruxsatsiz avtobus bekatlarida do'kon qurib olayotganini aytdi. Ortiqxo'jayev o'zboshimchalik bilan qurilgan binolar buzilishini va buning uchun kompensatsiya to'lanmasligini va aybdorlar jazolanishini alohida ta'kidladi. Toshkent viloyatida poraxo'r sudyaga nisbatan jinoyat ishi ochildi. 7-fevral kuni pora olishda ayblangan Toshkent viloyati sudyasi pora olishda ayblanib, jinoyat ishi figurantiga aylandi. Sudyalar oliy kengashi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, bosh prokurorning Toshkent viloyati fuqarolik ishlari bo'yicha tumanlararo sudyasini Jinoyat kodeksining 210-moddasi pora olish 2-qismi bilan jinoiy javobgarlikka tortishga oid taqdimnomasi kengashning navbatdagi majlisida ko'rib chiqilgan. Yakunda kengash xulosasi bilan ayblanuvchini jinoiy javobgarlikka tortishga rozilik berilgan, ammo tergov siri va aybsizlik prezumpsiyasi talablaridan kelib chiqib, boshqa tafsilotlar oshkor qilinmaydi. UzAvto Motors avtomobillariga to'lov miqdorini pasaytirish bo'yicha taklif ishlab chiqilmoqda. Bu bo'yicha taklif deputat Rasul Kusherbayev tomonidan hukumatga kiritilishi mumkin. Ta'kidlanishicha, deputat UzAvto Motors avtomobillariga shartnoma olganda to'lanadigan dastlabki to'lov miqdorini pasaytirishni taklif qilmoqda. Deputat buning uchun 2005-2011-yillarda UzAvto Motors avtomobillarini sotib olish uchun shartnoma tuzganlardan shartnoma nusxasini taqdim etishni so'ramoqda. Ta'kidlash joiz, hozirgi kunda avtomobillarni xarid qilish uchun mashina narxlarining 85%ini dastlabki to'lash talab etiladi. Xorazm viloyatida erkak O'zbekistonning birinchi va amaldagi davlat rahbarlarini haqorat qildi. Ma'lum bo'lishicha, Hazorasp tumanida yashovchi erkak Telegramdagi blogerlar birlashmasi guruhiga a'zo bo'lgan va u yerda ikkita prezidentni haqoratlagan. Erkak shu vaqtda mast holatda bo'lgan. U Jinoyat kodeksining 158-moddasi 3-qismi bilan aybdor deb topilib, unga nisbatan 3 yilga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Ta'kidlanishicha, erkak tomon apellyatsiya bermoqchi. Yurtimizga oid eng so'nggi axborotlarni yetkazishda davom etamiz. Siz esa o'z fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Keyingi dasturlarimizgacha salomat bo'ling.